O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024 yil 7 iyun kuni Toshkent shahridagi ayrim obyektlarga tashrifi davomida berilgan topshiriqlar bo'yicha 30 sonli bayoniga muvofiq ichki ishlar organlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlari hamda mahalladagi xotin-qizlar faollarini psixologiya yo'nalishi bo'yicha kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida joriy yilning 6 avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamkorligida ichki ishlar organlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlari hamda xotin-qizlar faollarini psixologiya yo'nalishi bo'yicha o'qitish tizimini tashkil etish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Mazkur qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati ichki ishlar organlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlari hamda mahalla fuqarolar yig'inlarida faoliyat olib borayotgan xotin-qizlar faollari uchun Andijon viloyatida joriy yilning 11-12 noyabr kunlari o'quv seminari tashkil etildi. Andijon viloyatida bo'lib o'tgan seminarda biz xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan qanday himoya qilish mumkin, uni huquqiy va qonuniy tushunchalari qanaqa bo'ladi va uni amaliyotda qanaqa joriy etish mumkinligi va bu qonunlarni ijrosini ta'minlash uchun fuqarolar, ya'ni tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanayotgan jabrlanuvchi va buni sodir etayotgan zo'ravonlar bilan qanaqa ishlash mumkinligi, ularning psixologiyasi bilan qanaqa ishlash kerak yoki ularning ijtimoiy holati bilan qanaqa ishlash mumkinligi to'g'risidagi tushunchalar berib o'tildi. Bizning o'tkazilayotgan seminarlarimizda asosiy maqsad bu ichki ishlar organlari xodimalari hamda shu mahallalarda faoliyat olib borayotgan xotin-qizlar faollarini huquqiy ongi, huquqiy madaniyatini yanada rivojlantirish, ularni mustahkamlash va shu bilan birga ularga psixologik qanaqa yo'nalishda murojaat qilish mumkin, ular bilan qanaqa ishlash mumkin, shu orqali ularning ish samaradorligini yanada oshirish. Hozirgi kunda Andijon viloyatini 16 shahar tumanlarida xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar Andijon viloyatida yashovchi xotin-qizlarning huquqlari, qonun bilan qo'riqlanadigan manfaatlari hamda erkinliklarini himoya qilish yo'lida xizmat olib bormoqdalar. Xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar tomonidan 14 toifadagi ayollar bilan ish olib boramiz. Aynan shu toifadagi shaxslarni ishga joylashtirish, ularning bandligini ta'minlash, kasb-hunarga yo'naltirish va boshqa ijtimoiy, huquqiy, tibbiy yordamlarni ko'rsatib kelmoqdamiz. Men o'ylaymanki, bugungi o'quv seminari Andijon viloyatida faoliyat olib boruvchi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarni aynan xotin-qizlar bilan ishlashdagi faoliyatiga katta ko'mak beradi degan umiddaman. Bir so'z bilan aytganda tashkil etilgan o'quv seminari Andijon viloyati ichki ishlar organlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlari hamda mahalla fuqarolar yig'inlarida faoliyat olib borayotgan xotin-qizlar faollarining psixologiya yo'nalishi bo'yicha kasbiy bilim va ko'nikmalarini yanada oshishiga xizmat qildi.